Biza vaqtida bir-birimizni tanidik, o'rtoq. To'g'ri, bir xil payt qaniydi san bilan oldinroq tanishganimizda deyman. Lekin bugun bitta narsani tushundimki, shu yoshimizda bir-birimizni taniganimiz ham bekordan bekorga emas. Deyarli hamma narsaga aqlimiz yetadi. Yaxshi yomonni ajratish ham qo'limizdan kelarkan, ishon, sendan hech kechmayman. Sababi mandagi bitta yomoni sendagi bitta yaxshisi bo'lishi kerak. Agar oldinroq bir-birimizni taniganimizda, balki hozirgi kundagi yomon kunida yonida turib berib, yaxshi kunda bir-birimizdan-da ko'proq xursand bo'lmagan bo'larmidik? San sababli dardlarimni unutarkanman, do'stlikni man uchun ta'rifi yo'qdek go'yo. San man bilgan bu dunyo ichidagi umuman boshqa bir dunyoni va umuman boshqa bir do'stlikni berding, o'rtoq.